ishlab chiqarishda tekstil sohasiga o'zingiz urmoqchimisiz yoki ishlab chiqarib sotmoqchimisiz? Shuni aniqlab olish kerak. Ishlab chiqarib sotaman deyish bu xato. Yo ishlab chiqarish tanlash kerak, yo sotish tanlash kerak. Siz sotish tanlasangiz, outsourcing qilib ishlayman deydigan sexlaringiz topsa bo'ladi. Sex yo'nalishda o'zingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz ham, u tomonda ham yo'li yaxshi. Juda ko'pchilik ikkitasini evlayman, ikkitasiga ulguraman deb ikkitasini olib oladi o'ziga. Menda qanaqa bo'lgan? Men andizni tayyorlashni bilaman, konstruktorlikni qo'limdan keladi. Ammo konstruktorda mendan yaxshiroq qila oladigan insonga topshirganman. Konstruktor andiza qoliplarni tayyorlashi. Sex yurgizishi mendan yaxshiroq tartib ushlay oladigan insonga topshirganman. Savdoning ichida yurgan insonga savdosini topshirgan. Men nimada yaxshiman? Men doim tendensiyani kuzatib boraman, moda sanoatini kuzatib boraman. Doim dizaynlarni kuzatib boraman. Dizayn tanlash, moda tanlash bu meni ishim. Material tanlashga uraman. Moda tanlashga uraman. Modani tanlayman. Har haftasiga 10 xil model ishlab chiqaramiz biz kamida. 10 xil model yangilik yaratamiz, 3 xilini ishlab chiqaramiz.